Assalomu alaykum, muhtaram she'riyat ixlosmandlari. Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Hayot nedir ma'nosini bilib yashang, so'ndirmangiz ruhingizni kulib yashang, ulkan ezgu ishni orzu qilib yashang, yaxshi niyat ijobatini bergay Robbim. Sobit bo'ling, orzuyimga yetaman deng, dovonlarni bir-bir bosib o'taman deng, yengilish yo'q, marrani zabt etaman deng, yaxshi niyat ijobatini bergay Robbim. Kular omad o'nglagaydir albat ishin, Nur Muhammad yaxshi niyat qilgan kishin, aylagay xush, aritadi g'am tashvishin, yaxshi niyat ijobatin bergay Robbim. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.